Assalomu alaykum. Men psixolog Nilufar Yusupova sizlar bilan g'oyibona bo'lsa-da yuz ko'rishib turganimdan bag'oyat baxtiyorman. Bugungi mavzuyimiz internet haqida. Bu so'nggi ma'lumotlar bo'yicha bu narsani haqida qisqacha ma'lumot bermoqchiman. İnternet nima? İnternet yaxshilar uchun juda ham yaxshi ma'lumotlarga ega, yaxshi bilimlarni beruvchi ijodkordir. İnternet nima? Salbiy insonlar uchun salbiy narsasini tarqatishga, salbiy odatlarni o'rgatish uchun yordam beruvchi salbiy omil. Faqat siz qanday qarab va qanday qabul qilishingizga bog'liq. Bu so'nggi ma'lumotlar psixologlarning ma'lumoti va hozirgi ko'p shifokorlarning so'zlari bo'yicha to'plangan ma'lumot. Buni men ichimdan to'qib sizlarga gapirmoqchi emasman. Albatta bu narsalarga men o'zimni ham fikrlarimni ta'kidlab o'taman yaxshilar. Siz hammadan yaxshisiz. Siz hammadan yaxshisiz va go'zalsiz. Bunga ta'rifga til ojiz. Lekin nega siz har xil internet o'yinlarida o'z quvvat markazingizni ortiqcha ishlatib qo'yasiz? Agar ko'p guvohi bo'lgan bo'lsangiz, har xil internet joylari bor, internet nimalari bor, internetdan men ham foydalanaman. Siz foydalanuvchilarni yaxshi foydalanadigan yo'li bor, yomon foydalanadigan yo'li bor. Yaxshi foydalanuvchilar kerakli ma'lumotlarni oladi, keraklisini yozib qo'yadi. Yomon odatlarni o'rgatuvchi ma'lumotlar hozir juda ham ko'p. Hozirgi kunda shifokorlarni ruhiy kasalliklar bo'yicha shifokorlarning ma'lumotiga asoslansak, hozirgi oxirgi 2 yil mobaynida ruhiy shifoxonalarda ruhiy kasalga chalinganlar juda ham ko'payib ketmoqda. Buni asl sababi nima? Buni asl sababi biz bilib bilmasdan internetdan foydalanganimizda. Yosh qizchalardan tortib yoshi kattalargacha o'zini jamiyatga, kelajak avlodga o'rin bo'ladigan narsalar emas, har xil videoroliklar qo'yib tarqatishdi. Men bu yerda kimnidir urg'u berib emas, bu bizga xorij davlatlaridan kirib keldi. Buni tan olishimiz kerak. Men ham ko'rganman o'sha videoroliklarni. Men ham o'sha ba'zilariga zavqlanganman, ba'zilariga achinganman. Lekin bu narsaga psixologlarning statistika ma'lumoti bo'yicha qarasa, masalan, siz videorolikda o'zingizning saytingiz bor, o'zingiz ochdingiz va doim like va podpischiklar uchun kun davomida bir kundami, yo haftada 2-3 martami qayta-qayta siz hatto aktrisa emassiz, yoki siz hech qanaqa biron bir ijodkorlikni ko'rsatmayapsiz, narsa to'qibmi yoki biron bir rasm chizibmi ko'rsatmayapsiz. Men o'zini har xil hurmatchi qiliqlarini qo'yayotgan o'sha insonlarga qarata bu so'zim. Hurmatchi qiliqlarini qo'yib yoki o'zi nimalarni taqlid qilib qo'ygani bilan u ijodkorligini ko'rsatmayapti. U o'zini o'zi hayotidagi quvvat markazini ortiqcha ishlatib tashlamoqchi. Sizni internetda shuncha podpischingiz bo'lgani bilan sizni boshingiz og'rib qolsa, ular bitta boshingizga sitramon beradigan odamlar emas. Yaxshilar. Tasavvur qiling, sizda juda ham ko'p podpischik, sizda Instagram, TikTok va hokazo juda ham ko'p. Hozir unaqa nimalar, men ham ulardan foydalanaman, lekin ularda nima bo'yicha foydalanish mumkin? Psixolog so'zlarini gapirib odamlarga tarqatish, ya'ni olgan bilimlarni bo'lishish uchun qo'yadi. Uni bu gapirib berganiga hech kim haq to'lamaydi. Masalan, menga ham hech kim haq to'lagani yo'q. Masalan, men bu narsada agar men juda ham mashhur bo'lishni xohlagan taqdirimda ham, juda ham bu narsani istagan taqdirimda ham, men baribir nima desam ekan, kommentariyani nimaga o'chirib qo'yganman? Chunki menga zerikib o'tirib yoki hojatxonada o'tirib ko'zi tushib menga qanaqadir fikrini yozish uchun bekorchi kommentariyalar kerak emas. Meni yaxshi ko'rib, meni tinglagan odamlar o'zi haqimga duo qiladi. Ota-onasiga rahmat deydi.
bo'ldi, menga shu kerak. Menga kommentariyada siz bu yerda zo'r gapiribsiz, siz bu yerda bunaqa noto'g'ri gapiribsiz, siz hali hech narsani bilmaysiz, ko'rmaysiz. Unaqa kommentariyalar kerak emas. Men nechta yulduzlarni ko'rdim, nechta mashhurlarni ko'rdim. O'sha kommentariyalarni deb hayotda oson ustun bo'lib ketishdi. Nechta yoshlarni ko'rdimki, kommentariyadagi odamlarni ko'rib, ularni battar asabiga o'ynash uchun o'zlaridagi quvvat markazini ortiqcha ishlab, ortiqcha video roliklar qilib, o'zlarini hayoti rus tilida aytganda opustoshenniy bo'shliqqa tushib qolgan. Masalan, siz oddiy insonsiz, ijodkor emassiz hali, lekin sizda artistlik yoki talantlik bor. Lekin siz uni qo'yib, har kuni video rolik tayyorlaysiz. Albatta, bitta video rolikda yaxshi chiqmaydi. Chunki siz u video rolikni chiroyli maqomiga yetkazishingiz uchun siz charchaysiz. Charchaganingizdan keyin o'zingizga kelib, nafas olishingiz bir temirga tushgandan keyin siz o'sha narsani videoga qo'yasiz. Video rolikingizni qo'yasiz. Sizga bir nechta layklar yoki o'sha podpischiklar yozilishi mumkin. Siz bundan go'yoki faxrlanasiz. Bu nimani belgisi? Bu siz o'zingizga ishonmasligingizni belgisi. Siz qo'ying uyni remont qilayotganingizni qo'ying. Siz qo'ying, yaxshi mashinani haydovchi, haydovchilik sekretlarini ayting. Siz qo'ying, biron narsa chiroyli narsa to'qiyotganingizni qo'ying. Yuzingizni ko'rsatmang. Nima qilasiz yuzingizni ko'rsatib hammaga? Men bu narsada psixologligim uchun majburman. Bu narsani ko'rsatishim kerak. Yuzimni ko'rsatmasdan turib audio qilib gapiravermayman-ku. Audioni Telegramda Fortuna psixologiga qo'yish niyatim bor. Lekin har xil hurmatcha qiliq qilib bu narsani o'ziga, masalan, oddiy video rolik tayyorlashni o'ziga ham inson charchaydi. Masalan, men ba'zida bitta ikkita so'zim noto'g'ri ketsa, men uni o'chirib, hatto 15-16-sigacha qo'yganman. Mandan mashhur kuchli, mandan zo'r, mandan bilimi o'tkir psixologlar ham xuddi shu yo'nalishdan o'tgan. Men hali chaqaloqman, men chaqaloq psixologman. Men endi tug'ildim, endi Fortuna psixologiya tug'ildi. Lekin shunday ham bu hozirgi bugungi ma'lumotlarim ko'pchilik mavzudan chetlab chiqqanim uchun uzr. Bu narsani nimaga menga o'sha kommentariyam o'chib, o'sha savollaringizga javob olishingiz uchun, yoshlarga qarab o'shaning uchun savollaringizga javob olishing uchun deb aytmoqdaman. Yoshlarda aksariyat, mayli kattalar bilib turib bu narsaga kirib ketdi. Bolalari bilan. A yoshlar nimaga, nima qiladi? O'zini yoshlik quvvat markazini har xil odamga ko'rsatib, qayta-qayta video rolik qilib, hurmatcha qiliqlar qilib, unga like olib, yoki unga har xil yomon salbiy so'zlar yozilgan kommentga qarshi hujum qilaman deb yana umrini shu turburchak korobkaga solib ko'rsatish nimaga kerak? Shu internetni internetdagi holatdagi salbiy kommentariyalar hisobiga qancha-qancha odamlar ijodidan to'xtadi. Qancha-qancha odamlarda qo'l-oyog'i ishlamay qoldi asabidan. Qancha-qancha qizlarning baxti buzildi. Qancha-qancha yigitlarni yigit deb qabul qilmay qoldi ko'pchilik. Juda ham ko'p. Mana hozir ko'rib turgan bo'lsanglar, masalan, bu mening fikrim, men qarshiman. 15 sekundlik yoki 30 sekundlik holatga agar o inson o'zining ijodkorligini ko'rsatmasa, o'zining hurmatcha qiliqlarini ko'rsatib qo'yishiga men qarshiman. Bu qo'yadiganlar ichida meni qarindoshlarim ham bor. Jiyanlarim ham bor, buni tan olaman. Lekin siz unga aytganingiz bilan, u narsani aytganingiz bilan u odam eshitmaydi, chunki siz o'zingiz o'zinikisiz. Bir kunmas, bir kun bu so'zimni kimdir aytadi-ku baribir. Agar men indamay tursam, 21 asr bu narsa bo'lishi kerak desam, agar siz indamasangiz, siz tasavvur qiling, boshqa xorij davlatlarida nimalarga yetib keldi hozirgi holat. Bu ruhiy kasalliklardan mana olgan javobim. Ruhiy kasalliklarni davolovchi shifokorni gapi bo'yicha inson o'zidan o'zi, o'zini hayoti qolib, real hayoti qolib mana shunaqa virtual hayotda o'zini harakat, hurmatcha qiliqlarni qilaverib, o'zini ong ostini o'tmaslashtirar ekan. Biror kun xudo ko'rsatmasin qanaqadir musibat yoki xudo ko'rsatmasin unga nisbatan salbiy video roliklar tayyorlab, mana qaranglar, bu bunaqa, mana qaranglar, palonchi pismadonchi deb qolsa, uni hayoti qanchalar oyga, qanchalar yilga buziladi. Har bir inson o'ylaydi, har bir inson o'ylaydi.
Ben korkuyorum. Şuna kadar zor icadını gösterirken aktörler komentlerden ki hayatı ustu ustu bu gitken. Ne mi gerek komentariyana koyup? Kimge gerek sizin komentariyiz? Kimge gerek? Sizge ne mi gerek şu komentariye? Siz eğer hak bozuyuz, gəpiniz, sözünüz, sözünüz ulanadı. Siz yaşlı numaklas. Kadın güzel zamanda gileyem. İbn Sina, mesela başka meşhur adamlarda internet bo'lmagan, lekin ularni haligacha qo'ldan qo'lga o'tadi. Ularda ham yomon, o'sha hozirgi kundagi yomon salbiy kommentlar bo'lgan. Lekin ko'pchilik uni yaxshiligini, uni qo'lidan shifoni olishgan. Bu bilan nima demoqchiman? Video rolik qo'ymoqchi bo'lgan yaxshi ijodkormi? Agar o'zini har xil rollarini qo'yib o'ynamoqchi bo'lsa, kommentlarni o'chirsin. Kommentlar sizning hayotingizni ostin-ustun qiladi. Chunki insonlar bir-birini yomonlashni yaxshi ko'radi. Har bir inson o'zini maqtashni va kimnidir yomonlashni yaxshi ko'radi. Juda ham ko'p yulduzlar, juda ham ko'p mashhur, bizni sevgan san'atkorlar ko'pchiligi shu kommentlar, kommentariyalar hisobiga hayotlari ostin-ustun bo'lib ketdi yaxshilar. Yoshlarga nima kerak? Kitob o'qib yoki dugonasi bilan gaplashib o'tirsin. Dugonasi bilan xurmacha qiliqlar qilib qo'yishi. Yoshlarga nima kerak? Siz yosh qizingizni kotini yuvib, o'g'lingizni kotini yuvib. Uzr bu gapim uchun. Hamma o'zbekona, o'zbekman, o'zbekcha gapiring. Kotini yuvib, oppoq qilib o'rab, oppoqqina o'rab, boqib, katta qilib. Siz mana shu karobkadagi joylashgan narsalarga e'tibor bermaysiz. Bu karobkada kimler var yana? E'tibor bering. Sizi oq yuvib oq taragan qizchangiz, o'g'ilchangiz qachondir ota bo'ladi, qachondir kuyov bo'ladi. Qizingiz qaysidir xonadonning kelini bo'ladi. Nima qiladi ongini o'tmaslashtiring. Men iltimos qilardim. Yoshlarda 15 sekundli, 30 sekundli videoroliklar tayyorlab o'zini bunaqa san'atkorman demasin. San'atkorlar san'atkorligini qovuradi. Mana nima desam ekan bu gapim bilan. Siz yoshlar bu narsani qo'yasiz, chiroylisiz, go'zalsiz. Siz yoshlar juda ham shijoatli, quvvat markazlaring juda ham to'lib toshib ketgan. Lekin asallarim yoshlar. Yoshlar asallarim. Unutmang. Siz hozir qo'yayotgan videoroliklaringizda agar siz to'quvchilikni, kashtachilikni, tikuvchilikni, kasbingizni yoki biron bir narsani zo'r bilmayotgan bo'lsangiz, san'atga aloqador, o'zingizni bekordan bekor, suhbatlaringizni bekordan bekor narsalaringizni qo'ymang. Buni javobi bor. Bu dunyo balans. Hozir ko'rib like bosishadi. Bir kun bu ortiqcha aksini beradi insonlarga. O'zingizning hayotingizni rus tilida aytganda apustoshonmi? O'zbek tiliga tarjima qilsam, bo'shliqqa tashlamang. Keyin ertaga voy nima qildim xudoyim? Menga nimaga unaqa bo'ldi demang. Chunki siz ortiqcha energiyasi berib olasiz. Ortiqcha energiyasiz. Lekin o'sha karobkadagi, o'sha saytdagi nimada? Endi bu mana fikrim. Men uchun Instagram 10 etajli uy, katta-katta uy, lekin o'sha uyga har xil odamlar bor. O'sha Instagramni yaratgan odam biladi, ko'rib turibdi. Siz meni hech kim ko'rmaydi desiz. Unda siz haqingizda hech o'zi yuzingiz yoki qiliqlaringiz haqida ma'lumot bor. O'sha karobkada. Lekin o'sha 10 etajli uyda, katta-katta uylarda hamma bor. Bo'ldi, buni o'zingiz tushunib oldingiz. Men uchun Facebook 100 etajli uy. Facebookda juda ham 100 etajli uy, juda ham ko'pchilik bor. Facebookda yaxshi xabarlar ham bor, yomon xabarlar ham bor. Siz yaxshi bo'lingda, yaxshi ma'lumotlarni oling o'zingiz. Men uchun YouTube kanali, mana YouTube kanalidan qo'ydim. Bu stadion. Bu stadion. Stadion juda ham katta bo'ladi. Burchagida kimdir hurmatchi qiliq qilsa, kimdir o'zini bilimini tarqatadi. Kimdir kerakli narsa bo'lsa. Google va YouTube men uchun stadion. Hammasidan kerakli foydalanaman. Menda masalan, Instagramga kirmaydimanman, TikTokga kirmaydimanman. Boshqa sayti kiring. Faqat yaxshi narsalarni oling. Masalan, men chiroyli manzaralar olaman yoki men aqlli insonlarni mehrli bo'ladigan narsalarni olib tarqataman.
yoki bo'lmasam man ko'raman, hurmat qilaman, narsalar to'qib ko'rsatishadi, ko'ynaklar tikib ko'rsatishadi. Man ularni juda ham hurmat qilaman. U o'zini bilimini tarqatyapti. Internetdan juda yaxshi foydalansa bo'ladi hozirgi zamonda, kelajak ham internet. Lekin internetda juda ham ko'p salbiy qiliqlar, salbiy holatlarni tarqatib, mana hozir ko'rib turibmiz shu kecha kunduzda nimalar bo'lmoqda. Shu narsalarni yaratgan xorij davlatlarida, xorij davlatlarida nima bo'ldi? Javobi bor-da bularni ham. Ortiqcha siz quvvat markaziyizni beraverasiz. Sizdan ongi ostingiz o'tmaslashadi. Siz har xil videoroliklar qo'yib yuborasiz, like uchun, keraksiz like uchun. Like bu umuman yo'q narsa ekan, keraksiz narsa ekan. Masalan, menga like bosmaysiz, meni ishsiz bo'ldi. Gapim to'g'ri bo'lsa, ota-onasiga rahmat, uzoq yashasin deb duo qilasizlar. Gapim noto'g'ri bo'lsa, nima desam, uni o'zingizga gapirasiz. Men shu mavzuda gapirmoqchi edim. Bu bilan o'zingiz xulosa qiling. Albatta siz o'z fikringizda qoling, men o'z fikrimda qolaman. Bekordan bekor quvvat markazingizni ortiqcha keraksiz layklar uchun ishlatmanglar. Agar siz ijodkor bo'lmasangiz, aktyor, aktrisa bo'lmasangiz, bir hunarmand bo'lmasangiz, keragi yo'q. O'zingizni har xil qiliqlaringizni qilib, energiyangizni ishlatib siz uni o'rnini bo'shliqqa to'ldirasiz. Bo'shliq bo'lgan ong osti o'tmaslashsa, siz faqat salbiy narsalarni tortasiz. Va mana xorij davlatlarida ko'rib turib, salbiy odamlar ko'payib ketdi. Ular bu Instagram, TikTok, Facebook narsalaridan foydalanib, hurmatchi qiliqlar qilib, o'zlari ham hurmatchi qiliqli holatlarga tushib qoldi. Men ularni g'ibat qilmadim. Men ularga qarab fikr qildim. Yaxshini ko'rib shukr qilamiz, yomonni ko'rib fikr qilamiz. Albatta sizlar ham fikr qilinglar. Rahmat. Yaratganga hamd sanolar bo'lsin. Sizga va bizga rahmatlar keltirsin inshaalloh. Yurtimiz tinch bo'lsin. Insonlarimiz bir-biriga mehribon bo'lsin. Musulmonlar ko'payaversin. Musulmon bo'lganingizda ham chin musulmon bo'ling. Qalbingiz pok bo'lsin, iymoningiz butun bo'lsin. Yomon narsalardan yiroqda bo'lib yomonlarni ko'rib chetga o'ting, fikr qiling. Yaxshilarni ko'rib boriga shukr qiling. Yaxshilar, boringizga shukr deyman. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ko'rishguncha. Rahmat.